Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Musiqa darsini yaxshi kayfiyatlar bilan boshlashga tayyormisiz? Bo'lmasam, ruchkalaringiz va daftarlaringizni tayyorlab boring. Darsimiz davomida har galgidek ma'lumotlarni yozib borishingiz kerak bo'ladi. Bo'lmasam, darsimizni boshladik. Bugungi mavzumiz rus mumtoz operasining asoschisi Mikhail Ivanovich Glinka haqida bo'ladi. Rus mumtoz musiqasining asoschisi Mikhail Ivanovich Glinka o'zidan boy ijodiy meros qoldirdi. Bu ma'naviy meros asosini uning qalamiga mansub Ivan Susanin, Ruslan va Lyudmila operalari, simfonik, fortepiano asarlari, romans va qo'shiqlari tashkil etadi. Mikhail Ivanovich Glinka 1804-yil 20-mayda Smolensk guberniyasining Novospas qishlog'ida dunyoga keladi. Uning tarbiyasi bilan buvisi shug'ullanar edi. Kichkina Glinkaning sevimli mashg'uloti qo'ng'iroqcha chalish edi. U qo'ng'iroqchani ko'tarib uyda yugurib-yugurib chalib yurishni juda yaxshi ko'rar edi. Musiqaga bo'lgan qiziqishi yoshligidan namoyon bo'ldi. O'z qishlog'ida dehqonlar orkestri ijro etgan kuylarni tinglab, skripka, fleyta va fortepiano chalishni o'rgana boshladi. U 13 yoshida Peterburgdagi Blagorodniye pansionida tahsil oladi. Uning sevimli ustozi Karl Mayer edi. Shu yillari u rus yozuvchilari Pushkin, Griboyedov va Zhukovskiylar bilan tanishadi. 20-yillarning oxiriga kelib, u bir qator asarlar yaratadi. Musiqa san'atini mukammal egallash maqsadida Germaniya, Italiya, Avstriya va Fransiya davlatlariga sayohat qiladi. Xalq musiqa boyliklari bilan tanishadi va uni o'z asarlarida qo'llaydi. 1834-yilda birinchi rus operasi Ivan Susanin ustida ishlaydi. Operaning mazmuni 1812-yildagi urush voqealari. Glinka 8 yoshligida xotirasida qolgan voqealar asosida yaratiladi. 1836-yilda sahnaga qo'yilib, muvaffaqiyat qozonadi. 1837-yilda Pushkin ertagi asosida Ruslan va Lyudmila nomli operasini yarata boshlaydi. Aleksandr Sergeyevich Pushkin vafot etganligi sabab havaskor shoirlar Nestor Kukulnikka, Valerian Shirkov, Nikolay Markievichga murojaat etishga majbur bo'ladi. Opera premyerasi 1842-yil 9-dekabrda Peterburgdagi Katta teatr sahnasida qo'yiladi. Hozir siz tinglayotgan orkestr ijrosidagi kuy shu Ruslan va Lyudmila operasining uvertyura, ya'ni boshlanish qismi. Hayotining oxirgi 9 yili davomida Aragonskaya xota, Kamarinskaya simfonik fantaziyasini, kichik pyesalar va 30dan ortiq romanslar yaratadi. 1857-yil 3-fevralda Mikhail Ivanovich Glinka Berlinda vafot etadi. Uning qabri singlisining iltimosi bilan Sankt-Peterburgga ko'chiriladi. Uning ijodiga kelsak, hayoti davomida ikkita mumtoz opera Ivan Susanin va ertak asosida Ruslan va Lyudmila operasini yaratgan. Simfonik orkestr uchun Vals Fantaziya, Kamarinskaya, Aragonskaya xota, kichik pyesalar, 30dan ortiq romanslar yaratgan. Mana siz hozir tinglayotgan bu asar uning Kamarinskaya asari, quvnoq orkestr uchun yozilgan asari. Shu bilan birgalikda
yozib olishingiz mumkin. Ma'lumotlarni eslab qolish uchun sizga kerak bo'ladi. Ham musiqa tinglaysiz. Yozib oldingizmi? Ana endi sizlar bilan qo'shiq kuylash qismini boshlaymiz mashg'ulotimizni. Esingizda bo'lsa, oldingi mashg'ulotimizda sizlar bilan Nodim Norxo'jayevning Diyorimsan qo'shig'i bilan tanishgan edik. Qo'shig'imiz ona diyorimiz haqida juda go'zal qo'shiq edi. Nodim Norxo'jayevning bundan tashqari juda ko'p qo'shiqlari bor, siz tanishgansiz oldingi sinflarda ham. Shu qo'shiqlari ko'pincha vatan haqida, bolalik haqida kuylanadi. O'tilgan darsiga qo'shig'imizni kuylashdan oldin yaxshilab ovozlarimizni sozlab olamiz. Qo'shig'imiz qaysi latda yozilgan edi? Re major latida. Albatta, hozir re major 3 tovushligida yana ovozlarimizni sozlab olamiz. Do, re, fa, diz, la, fa, re. Marhamat. Re, fa, la, fa, re. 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 Ana endi ovozlarimizni yumib, ovoz sozlash mashqini kuylaymiz. Nota bilan do re mi fa sol fa mi re do. Do re mi fa sol fa mi re do. Do re mi fa sol fa mi re do. Do re mi fa sol fa mi re do. Do re mi fa sol fa mi re do. Yumuq ovozda. Barakalla, ana ovozlarimizni ham sozlab oldik. Bu qo'shiq esingizda bo'lsa, raqsona o'lchov, ya'ni 608 o'lchovida yozilgan edi. Bu qo'shiqni kuylaganda chuqur nafas olib, o'tirish qoidasiga ham e'tibor beramiz. Marhamat, qo'shig'imizni birinchi bandi va naqoratini eslaymiz. Tong uyg'onar kuyingda yayrab, senga doim parvona quyosh qutlar bugun tasanno aylab, ko'ksida qo'l do'sti yor qardosh. Birgalikda kuylaymiz. Tong uyg'onar kuyingda yayrab, senga doim parvona quyosh qutlar bugun tasanno aylab, ko'ksida qo'l do'sti yor qardosh. Naqorat. Mustaqil yurtingdek shioring, oftob misol chehrang diyorim, diyorim. Qaytaramiz. Mustaqil yurtingdek shioring, oftob misol chehrang diyorim, diyorim. Barakalla, ana endi ikkinchi bandiga o'tamiz. Tilagimdir ajdodlar haqqi, tilagimdir ajdodlar haqqi, dovrug' solgan olamga o'zing, boshimizda istiqlol balqib, ko'rsatadur jahonga yuzing. Marhamat, birgalikda kuylab ko'ramiz. Tilagimdir ajdodlar haqqi, dovrug' solgan olamga o'zing, boshimizda istiqlol balqib, ko'rsatadur jahonga yuzing. Barakalla, naqorat qismiga o'tamiz. Mustaqil yurtingdek shioring, oftob misol chehrang diyorim, diyorim. Mustaqil yurtingdek shioring, oftob misol chehrang diyorim. Barakalla, qo'shig'imizni birinchi bandi naqorati, ikkinchi bandi va naqoratini kuylab oldik. Naqorat, band va naqorat o'zi nima edi? Esingizda bormi? Band o'zgaradi, naqorat o'zgarmaydi. Albatta, buni ham eslab oldingiz. Demak, qo'shig'imizni kirish qismidan boshlab aytishga harakat qilamiz. Mm-hmm.
Senga doim parvona quyosh Qutlar bugun tasanno aylab Ko'ksida qo'l to'zdi yor qardosh Mustaqil yurt tinchlik shioring Oftob misol chehra diyorim diyorim Mustaqil yurt tinchlik shioring Oftob misol chehra Boshimizda istiqlol baqib ko'rsatadi jahonga yuzing mustaqil yurtingning shioring Oftob misol chehrang diyorim diyorim mustaqil yurtingning shioring Oftob misol chehrang diyorim Oftob misol chehrang diyorim Barakallar siz o'quvchilar. Qo'shig'imiz sizlarga yoqdimi? Qani bo'lmasam, hozir birgalikda o'tilgan mavzumizni mustahkamlab olamiz. Diqqat bilan quloq soling. Siz hozir Mixail Ivanovich Glinkaning To'rg'ay kuyini tinglab, mavzumizni bir vaqtning o'zida mustahkamlab ham olasiz. Mana bu e'tibor bering klasterga. Tug'ilgan sana yozib borasiz. Yaratgan ikkita operasining nomini yozasiz. Sevimli chalgan cholg'ularining nomi, asari, ya'ni tinglagan asarimiz esling. K harfidan boshlanar edi va asarlari, yana qanday asarlar yaratgan? Tez-tez yozib oldingizmi? Ana endi javoblarimizni tekshiramiz. Xo'p. 1804-yilda tug'ilgan. Sevimli cholg'ulari skripka, fleyta, fortepiano bo'lgan. Yaratgan mumtoz operasining biri Ivan Susanin, ikkinchisi Ruslan va Lyudmila. Tinglagan kuyimiz Kamarinskaya edi va uning yaratgan asarlari deganimizda romanslari va pyesalarini tushunamiz. Shunday javob yozgan bo'lsangiz, barakalla. Demak, javoblaringiz to'g'ri. Juda ham xursandman. Kayfiyatlaringizni ko'tarib, uy vazifalarini vaqtida bajarib, birgalikda qo'shiqlarni kuylab qaytarib yuring. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi mashg'ulotda ko'rishguncha, xayr aziz o'quvchilar. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugungi mavzuimiz maktab sinf emblemasini ishlash. Emblema nima? Emblema yunoncha so'z bo'lib, g'oyani tasvirlash degan ma'noni bildiradi. Emblemada tanishtirish, targ'ibot qilish belgilardan foydalaniladi. Masalan, kitob ta'lim va ma'naviyat. Yer shari, xalqaro miqyos.
kabutar tinchlik timsoli sifatida qo'llaniladi. Emblemalarda piktogrammadan foydalanish mumkin. Piktogrammani o'zi nima? Piktogramma lotincha so'z bo'lib, biror bir ma'noni anglatuvchi tasvirga aytiladi. Demak, siz hozir ekranda ko'rib turgan tasvirlar. Mana bu tasvirni hammangiz bilasiz. Qayerda ishlatilishidan qat'i nazar, rasmga qarab turib, mobil telefonlarni ishlatilish taqiqlanadi degan ma'noda keladi. Bu yerda hech qanday yozuvsiz tasvirning o'zi belgilangan. Demak, mana bu belgi bilan biz biror bir ma'noni anglatishimiz mumkin ekan. Keyingi tasvir. Mana bu tasvirga qaraganimizda tibbiyot belgisini ko'z oldimizga keltiramiz. Demak, mana bu belgi tibbiyot maskanlarida qo'llaniladigan belgi hisoblanadi. Keyingi belgimiz yo'l harakati qoidalarida ishlatiladi. Demak, bu belgini ko'rganimizda yer osti yo'lagi bor deb o'ylaymiz. Demak, bu ko'cha harakatlarida ishlatiladigan piktogrammadir. Emblemalar turli geometrik shakllarda bajariladi. Demak, bu yerda aylana belgisini ichiga berilgan emblema. Emblemada albatta tasvir berilishi shart. Chetiga yozuvlari berilishi shart. Demak, qaysi maskan, qaysi markaz, korxona yoki biror bir tashkilotni ta'riflash yoki targ'ibot qilish, tanishtirish maqsadida mana bu emblemalar chetiga ham yozuv, ham o'rtasiga tasvir berilishi kerak bo'ladi. Sport emblemalari bor. Demak, sport emblemalarda siz ko'zingiz oldiga keladigan birinchi emblema 5ta halqa. 5ta halqa siz bilasiz, olimpiada belgisi hisoblanadi. Demak, olimpiada o'yinlarida albatta 5ta halqa emblemasi ishlatiladi. Mana bu yerda bolalar sportini rivojlantirish jamg'armasining emblemasi tasvirlangan. Bu yerda bolalar va olimpiada olovi berilgan. Demak, bolalar sportini olimpiada darajasiga olib chiqish maqsadida bu emblema tasvirlangan. Endi siz bilan maktab emblemasini tasvirlashni ko'rib chiqamiz. Maktab doim ta'lim maskani bo'lgani uchun albatta unda kitob ishtirok etishi kerak. Mana bu yer sharining belgisi, demak, dunyo miqyosida, xalqaro miqyosda degan ma'noni bildiradi. Orqasidagi quyoshning nurlari ziyo tarqatuvchi, nur tarqatuvchi ma'nosida keladi. Demak, har bir emblemaning albatta tagida yozish uchun joyi bo'lishi shart. Aziz o'quvchilar, siz maktablarda har xil tadbirlarda qatnashasiz. Bunda har xil guruhlarga bo'linib, o'zingizni, guruhingizni tanishtirish maqsadida emblemalardan foydalanasiz. Aziz o'quvchilar, demak, siz bilan bugun emblema yaratamiz. Emblemani chizishdan avval kerakli bo'ladigan o'quv qurollarimiz bilan tanish bo'lamiz. Demak, bizga kerak bo'ladi: sirkul, har xil rangli qalamlar, bo'yoq, flomaster. O'zingizga yoqqan o'quv qurollardan foydalanishingiz mumkin. Demak, men bugun aylana ichiga emblema chizaman. Buning uchun sirkulda aylana chizib olaman. Agar sirkulingiz bo'lmasa, aylana shaklidagi biror bir idishni qo'yib, aylana chizib olishingiz mumkin. Ana endi siz bilan 5ta tashabbus tadbiri uchun emblema yaratamiz. Uning uchun birinchi navbatda lira belgisini chizib olamiz. Siz bilasizki, 5ta tashabbusning ichida musiqa bor. Demak, musiqadan tashqari
Yana eslaymiz qanday fanlar bo'yicha ko'rik tanlovlarimiz bor. Demak, eslab oldingizmi? Barakalla. Demak, musiqadan tashqari kitobxonlik bor. Kompyuter texnologiyalari bor. Demak, hammasini tasvirlab olamiz. Mana aziz o'quvchilar, 5 ta tashabbusga taalluqli bo'lgan belgilardan foydalanib, emblemani chizib oldik. Endi buni olamiz va ustiga qaysi yo'nalish bo'yicha berilgan emblema ekanligini yozib qo'yamiz. Demak, yozayotganda albatta qoidalarga rioya qilib yozsangiz, yozgan yozig'ingiz to'g'ri joylashadi. Uning uchun emblemadan yuqoriga 5 ta tashabbus deb yozib olamiz. Yuqoriga yozib oldik. Ana endi emblemani ichiga joylashtirish uchun buni sanaymiz. Demak, bizda bu yerda 13 ta harfdan iborat. So'zlarimiz to'g'ri joylashishi uchun 13 ta harfni teng bo'lib chiqamiz. Demak, bo'lganimizda 13 ta harfning 7-chi harfini o'rtaga yozamiz. Demak, bizning harfimiz S harfi o'rtaga tushadi mana. Va qolganlarini chapga, o'ngga bo'lib yozib chiqamiz. Shunda yozayotgan so'zingiz to'g'ri taqsimlanadi. Mana aziz o'quvchilar, 5 tashabbus deb nomlangan so'zimizni yuqoriga yozdik. Endi pastiga 5 imkoniyat degan so'zni yozib chiqamiz. Uni ham xuddi yuqorida qilganimizdek teng bo'lib yozib chiqish esingizdan chiqmasin. K harfidan boshlab yozamiz. Bunday bo'lib yozishimiz, demak, to'g'ri joylashishiga yordam beradi. Mana 5 tashabbus va 5 imkoniyat degan so'zni yozib qo'ydik. O'zingizni, sinfingizni yoki maktabingizni sonini yozib qo'yish esingizdan chiqmasin. Masalan, 6B sinf deb yozib qo'yishingiz mumkin. Mana aziz o'quvchilar, 5 tashabbus, 5 imkoniyat deb nomlangan emblemamiz tayyor bo'ldi. Ana endi buni flomaster, bo'yoq yoki rangli qalam bilan bo'yaymiz. Buning uchun ortiqcha chiziqlarni o'chirib tashlaymiz va kerakli joyini qoldiramiz. Aziz o'quvchilar, bo'yashni orqa fondan boshlaymiz. Demak, orqasiga albatta quyosh tasviri tushirilishini xohladim, shuning uchun sariq fondan boshlayman. Ana endi yoziqli joyini bo'yab chiqamiz. Yoziqli joyi fonidan farq qilishi uchun boshqacha rangdan foydalanamiz. Emblemada fondan tashqari berilgan tasvirlarni bitta rangda ham bo'yash mumkin. Demak, bugun mana shu hamma tasvirlarni bitta rangda bo'yab chiqamiz. Aziz o'quvchilar, chizgan tasvirimizning bo'yoqlari quriguncha
siz bilan qalamda ishlangan emblemalarni ko'rib chiqamiz. Mana tasviriy san'at fanining emblemasi. Siz uy sharoitidan kelib chiqqan holatda qalamda ham bo'yasangiz bo'ladi. Mana bu emblemada ona tili adabiyot yoki rus tili fanlari uchun chizilgan emblema. Xohlasangiz qalam tasvirda tugatib qo'yishingiz mumkin. Aziz o'quvchilar, 5 tashabbus, 5 imkoniyat emblemamizni yorqin bo'lib chiqishi uchun endi buni flomasterda ranglarini to'qlashtirib chiqamiz. Ana endi ichidagi tasvirini to'qlashtirib chiqamiz. Uning uchun biz to'qroq rangli flomasterdan foydalanishimiz mumkin. Xohlovchilar qorada, xohlovchilar bundan da to'q rangni tanlab bo'yashi mumkin. Mana aziz o'quvchilar, bizning emblemamiz tayyor bo'ldi. Siz ham o'zingiz xohlagan belgilardan, simvollardan, logotiplardan o'zingiz uchun yoqadigan fan uchun yoki bo'lmasam biror bir tadbir uchun emblema yaratishingiz mumkin. Demak, uyga vazifa geometrik shakllardan foydalanib o'zingiz yoqtirgan emblemani chizish bo'ladi. Keyingi mashg'ulotda uchrashguncha xayr, sog'-salomat bo'ling. Qo'lingizni yuvishni unutmang. Kelajakning top 10 ta kasblari. Kelajakni oldindan bashorat qilishning eng yaxshi yo'li uni yaratishdir. Abraham Lincoln 21. asrning 2-10 yilligiga ham qadam qo'ydik. Bu esa hayotimizga kasbiy faoliyatning yangi sohalarini kirib kelishini anglatadi. Dunyo shiddatlikda o'zgarib, shu bilan birga ba'zi kasblar eskirib, o'z dolzarbligini yo'qotib bormoqda. Bunday vaziyatda doimo o'z ustingizda ishlash ko'nikmasini shakllantirishingiz, izlanish va professional faoliyatning turli sohalari bo'yicha zamonaviy bilimlar, tanqidiy va kreativ fikrlay olish ko'nikmalariga ega bo'lishingiz lozim. Agarda siz ishni nimadan boshlashni o'ylamagan bo'lsangiz, sizga kelajakda dolzarb va talabi yuqori bo'ladigan kasblar va ularning afzalliklari bilan tanishtiramiz. Dasturchi va axborot texnologiyalari mutaxassisi. Hozirgi zamonda hech bir kasb axborot va kommunikatsiya texnologiyalari sohasini cheklab o'tmasdan iloji yo'q. 2000-yillar boshida ommaviy boshlangan ushbu soha hozirda tez sur'atlarda ilgarilab ketmoqda. Bu esa bulutli va sun'iy intellekt kabi texnologiyalarning rivojlanishi dasturchilar va IT sohasi vakillariga bo'lgan talabning yanada o'sishini anglatadi. Muhandislar ijodiy fikrlash qobiliyatiga ega va o'zgaruvchan muhitga tez moslasha oladigan professional muhandis har bir sohada talabga ega. Ba'zi tahlilchilarning fikriga ko'ra, muhandislarning o'rnini zamonaviy kompyuter texnologiyalari egallashi mumkinligi bashorat qilinadi. Ammo ulkan korporatsiyalar professional muhandislarni o'qitish va tayyorlash uchun ajratayotgan sarmoya hajmi hali pasaygani yo'q. Bu esa yaqin 10 yillikda ularning ahamiyati hali yo'qolmasligini anglatadi. 3D dizayner, 3D printerlarning hayotimizga kirib kelgani barchamizga ma'lum, lekin ushbu texnologiyalardan foydalanish uchun kali 3D dizaynerlarning alohida o'rni bo'lib, ular arxitektura va qurilish, sanoatning turli yo'nalishlari, sog'liqni saqlash, kompyuter o'yinlari va kinoindustriyada yuqori talabga ega. Content manager, media va reklama bo'yicha mutaxassis.
Zamonaviy kompyuter texnologiyalari bilan bir qatorda jarangdor va noyob matnlarni to'g'ri yoza oladigan copywriter, tahrirchi va dizaynerlik ko'nikmalarini o'zida jamlagan mutaxassisning nafaqat reklama, balki media va ko'ngil ochish sohalaridagi ahamiyati katta. Ko'p sohalarda texnologiyalar insonni noyob ijodiy mahsuli va kreativ fikrlash darajasiga yetgani yo'q. Robototexnika mutaxassislari. Zamonaviy texnologiyalarning rivojlanib borayotgan davrini robotlarsiz tasavvur qilish qiyin. Insonning og'ir qo'l mehnati talab qilinadigan ishlarni robotlar bilan almashtirish ommalashib borgan sayin, robotlarni yaratish, ishlab chiqarish, xizmat ko'rsatish kasblariga bo'lgan talab ortib boradi. Agar mazkur sohalardan biri sizni qiziqtirgan bo'lsa, keyingi dajestlarimizda har bir soha haqida batafsil yoritilgan ma'lumotlarni top 10 kasblar hashtagi ostida yoritib boramiz. Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Yana bir bor sizlar bilan teleekran qarshisida ko'rishib turganimdan bag'oyat xursandman. Bugun biz sizlar bilan ajoyib va amaliy mashg'ulotda sizlar bilan birgalikda yangilik, ya'ni o'sha kundalik ehtiyojimiz uchun elektrotexnika ishlarida turli xil avtomatika sohalarida ishlatiladigan, ya'ni o'sha o'zimiz bilgan kavsharlagichni amaliy mashg'ulotda bajaramiz. Kavsharlagichning qiziq tomonlari va o'ziga kerakli tomonlarini biz sir-asrorlarini amaliy mashg'ulot davomida birgalikda sizlar bilan ma'lumotlarni aytib o'tib ketaman. Demak, amaliy mashg'ulot ustolimizga joylashib olaman. Undan oldin amaliy mashg'ulot fartugimni taqib olishim shart. Demak, bugungi amaliy mashg'ulotimizda kerakli bo'ladigan ish qurollari, detallar, mayda detallar hamda materiallarni sizlarga birma-bir tanishtirib o'taman. Bugun darsimizga kerak bo'ladi 11 ning turlari, keskis pichoq, shtangin sirkul, atvertka, ano kavsharlagich uchun kerak bo'ladigan fluslar kerak bo'ladi. Ishlatilish detallaridan mis simlar, nixrom simlari, ya'ni nixrom simini ma'lum bir o'lchami bor, chunki elektromontaj ishlarida kavsharlash jarayonida kavsharlashning asosiy ishchi qismida nixrom simi o'z vazifasi bilan alohida ajralib turadi. Izolyatsiya qog'ozi, buramamiq va himoya qatlam detali kerak bo'ladi, kichik yog'och detali hamda batareykamiz 2 dona kerak bo'ladi, 2 amperlik 1.5 kuchlanishga ega bo'lgan batareykalarimiz. O'chirib yoqish kaliti, turli montaj izolyatsiya lentalari hamda jarayonda olib borishda pistolet, ya'ni yelimli pistolet kerak bo'ladi. Demak, ish jarayonimizni boshlaymiz. Ish jarayonini boshlashdan oldin nixrom simimizni o'lchamini ko'rib olamiz. Ya'ni shtangi sirkul yordamida simimizning qalinligi ko'rib turganingizdek 0.117 mm o'lchamda bo'lishi kerak. Bu biz yasamoqchi bo'lgan kavsharlagichimizni ishchi qismi hisoblanadi. Ya'ni qizdirib mis simga yetkazib beruvchi, ya'ni kavsharlash jarayonini olib borishda eng asosiy qizib turuvchi qismimiz hisoblanadi. Bundan bizga kerak bo'ladi 2.5-3 cm o'lchamda olib, uni kesib olamiz. Demak, ish asboblaridan bizga o'tkir jag'li 11 yordam beradi. Mana kesib oldik. Ish ketma-ketligida bizga kerak bo'ladi mis simimiz, mis simimizni keraklicha, ya'ni 5-6 cm o'lchamda olib, uni qirqib olamiz. Mana kesib oldik. Bunga nixrom simimini o'rashimiz uchun izolyatsiya qobig'i sifatida izolyatsiya hisobida, ya'ni izolyatsiya qog'ozini 1-1.5 cm o'lchamda kesib olib, unga mahkamlab olamiz.
Manga kerak bo'ladi. Bu yerda qaychi kerak bo'ladi. Qaychi yordamida kesib oldik. Buni mismimizga izolyatsiya qismi sifatida o'rab olamiz. Mana o'rab oldik. Endi esa nexron simimizni üstüden mahkemle oturamız. Ana, oturup aldık. İndi. Yani mis simimizin paski kısmından yoğaçka oturuşumuz için, yoğaç gulayga oturuşumuz için aylana sıfatı da bunu burab olamız. Mislimlarimiz yaxshi elektr toki o'tkazganligi uchun elektrotexnika ishlarida juda ko'p qo'llaniladi. Elektromontaj ishlarida tan narxi sal qimmatroq bo'lganligi uchun alyuminiy mislimlaridan montaj jarayonlarida foydalaniladi. Mana burama qilib uni o'rab oldik. Endi himoya detali hamda burama mix yordamida uni detalimizga, ya'ni yog'och detalimizga biriktirib olamiz. Kavshar turlari 3 xil usulda olib boriladi. Ya'ni kavsharlash birinchi jarayoni detalni yaxshilab tozalash, ikkinchi kavsharlash jarayoni, kavsharlashdan keyingi kavsharlangan detallarni tozalash jarayoni. Kavsharlashning asosiy detali bu asbobi kavsharlagich hisoblanadi. Kavsharlagich tuzilishiga ko'ra 3 turga bo'linadi. Bolg'asimon, oddiy hamda pistoletsimon ko'rinishda bo'ladi. Mana qotirib oldik. Endi keyingi boshqaruv qismiga o'tamiz. Boshqaruv qismida bizga kerak bo'ladigan o'chirib yotqich kaliti hamda batareykamiz. Yuqori ta'kidlab o'tganimdek, batareykaning turlari har xil bo'ladi. Ya'ni kam quvvatli, ya'ni kam kuchlanishga ega bo'lgan batareykalar bizga boya yuqorida aytib o'tganimdek 2 amper ko'rsatilib turibdi, 2 amperli tok kuchiga ega bo'lgan 2 dona batareykamiz quvvatlagichimiz kerak bo'ladi. Bu yerda shu quvvatlagichdan ikkitasini alohida ajratib olganman hamda izolyatsiyalab plus va minus qismlaridan uzatish simlarini uzatib chiqqanman. Oldindan tayyorlab olingan batareykamiz uning bir qismini uzatish kalitiga ulaymiz. Mana ulab oldik. Yarim tayyor detalimiz, ya'ni mis simga o'ralgan nexrom simimizni batareykaning pastki qismiga pistolet yelim yordamida qotirib olamiz. Qotish uchun 1-2 soniya vaqt ketadi. Mana yopishtirib oldik. Ana endi uzatish simini ham batareykani bir qismiga yopishtirib olamiz. Uzatish simlarini nexrom simining 2-3iga ketma-ketlikda
mahkamalab olamiz. Kavsharlagichlar hozirgi kunda sanoatda ish unumi yaxshi unum sifat bermaganligi uchun hozirgi kunda o'sha biz bilgan, ya'ni payvandlash vositalaridan ko'p foydalaniladi. O'quv ustaxonalarida kavsharlash asboblaridan foydalanish biz uchun qulayroq. Mana kavsharlagichimiz tayyor bo'ldi. Buni ishlashdi, endi ishlashini hozir tekshirib ko'ramiz. Detallarni biriktirishda kavsharlagichdan foydalanishda kavsharlashning uchidagi oksidlardan tozalash uchun qum qog'ozga fluslar surtiladi. Flus hamda kavshar surtiladi va ketma-ketlikda qum qog'oz yordamida kavsharlashning uchi ishqalanadi. Bunda ise kavsharlash uchidagi oksidlar o'z-o'zidan yulinib tushadi. Hamda flus bilan kavshar kavsharlagichning uchida qoladi va bu jarayonda ishni boshlash uchun tayyor holatga keladi. Mana kavsharlagichimiz tayyor bo'ldi. Hozir sizlar bilan buni amaliy tekshirib ko'ramiz. Kalitni yoqqanimda nixrom simi o'zidan issiqlikni tez o'tkazganligi, elektr tokini tez o'tkazganligi uchun u qizib, o'zidan 1-2 daqiqada uzatish simi, ya'ni kavsharning ichki qismini yetarli darajada qizdirib beradi va fluslarni, kavsharlarni detallarda biriktirishda mis simimizni erish temperaturasi yuqori bo'lganligi uchun kavshar temperaturasiga nisbatan u qizdirib, kavsharni eritishga asosiy vazifa ishchi qismi sifatida foydalaniladi. Mana hozir ishlatib ko'ramiz. Bir necha daqiqada flusimiz qizib, izolyatsiya qog'ozimizni eritadi hamda uzatish mis simimizga issiqlikni yetarli darajada beradi. Mana aziz o'quvchilar, amaliy mashg'ulotda sizlar bilan birgalikda uy sharoitida oddiy kavsharlagichni yasashni texnologik xaritasini, ya'ni amaliy mashg'ulotda bajarib ko'rdik. Sizlarga topshiriq bo'ladi, uyda bemalol mana shu amaliy mashg'ulotda kam quvvatli oddiy batareykadan foydalanib siz yasashingiz mumkin. Bugungi mashg'ulotimizda uyga sizga topshiriq bo'ladi. O'quv ustaxonalarida o'quvchilar kavsharlagichning qanday turlaridan foydalanishadi deyilgan savolga siz qo'rqmasdan javob berishingiz mumkin. Kam quvvatli oddiy batareykalardan tayyorlangan kavsharlagichlardan foydalaniladi deb. Demak, bugungi uyga topshirig'imiz bo'ladi. Daftaringizga yozib olasiz. Birinchi topshirig'imiz kavsharlash deganda siz nimani tushunasiz? Ham bugungi tushuntirib bergan amaliy mashg'ulotimizdan siz o'zingizga xulosa chiqarib olishingiz mumkin. Kavsharning nima ekanligini siz amaliy uyda bajarganingizda daftaringizga ham uni ta'rifini tushirib qo'yishingiz mumkin. Ikkinchi topshirig'imiz kavsharlashda ishlatiladigan buyum turlariga nimalar kiradi? Uchinchi topshiriq savolimiz kavsharlash asosida elektromontaj ishlarini bajaruvchi ish asboblariga nimalar kiradi? Va 4-chi topshirig'imiz kavsharlash asosida elektromontaj ishlari bajarish usullari haqida ma'lumot berasiz. Demak, bugungi amaliy mashg'ulotimizdan siz o'zingizga yetarlicha bilim oldingiz degan umiddaman. Amaliy bajarib ko'rsangiz, o'z bilim ko'nikmalaringizni amaliy bajarib ko'rib, ustozingizga ijtimoiy tarmoq orqali uni video syomka orqali jo'natsangiz, o'qituvchingiz sizga kerakli baholaringizni qo'yar degan umiddaman. Shuning bilan bugungi amaliy mashg'ulotimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi qiziqarli amaliy mashg'ulotlarimizda yana bir bor ko'rishguncha sog' bo'ling, xayr.
Assalomu alaykum aziz o'quvchilar va hurmatli ota-onalar. O'ylaymanki, ko'plab darslarimizdan so'ng toliqib qolgansiz. Endi jismoniy mashqlarga o'tamiz. Ko'rib turganingizdek, hozir bizda jismoniy tarbiya fani. Bugungi mavzuyimiz futbol. Bilamizki, o'quvchilarimiz orasida bu o'yinga bo'lgan qiziqish juda yuqori darajada, hattoki qizlarimiz ham sevib o'ynaydi bu o'yinni. Millionlar hisoblanmış o'yin. Demak, bugun o'yinimiz oldidan mashqlarimizni ketma-ketligida bajarib olamiz. Sport kiyimlarimiz kiyib olgan holatda o'zimizga qulay bo'lgan joyni tanlab joylashamiz. Demak, boshladik. Umumiy rivojlantiruvchi mashqlardan boshlaymiz aziz o'quvchilar. Qo'llarimiz belimizda, oyoqlarimiz yelka kenglikda ochilgan bosh harakatidan boshlaymiz. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 yelka sohasini aylantirib olamiz. 1 2 3 4 orqaga 1 2 3 4 1 2 3 4 orqaga 1 2 3 4 o'ng qo'limiz yuqorida, chap qo'limiz pastda. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 qo'llarimizni yonga qilgan holatda mushtlarimizni aylantirib olamiz. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 tirsaklarimizni aylantiramiz. 1 2 3 4 tashqari qism 1 2 3 4 ichkariga 1 2 3 4 tashqariga 1 2 3 4 o'ylaymizki bu mashqlarimizga ota-onalarimiz ham qo'shilishadi. Ularga ham, ularning sog'lig'iga ham foyda deb hisoblaymiz. Endi bel sohamizga o'tamiz. Aziz o'quvchilar, 1 2 3 4 chap tomonga 1 2 3 4 o'ng tomonga 1 2 3 4 chap tomonga 1 2 3 4 Endi noanaviy holatdagi mashqlarimiz qo'llarimiz yonimizda deb. 1 dastlabki holat engishamiz. 2 oldinga tushiramiz. 3 o'ng qo'limiz chap oyog'imizga, chap qo'limiz o'ng oyog'imizga va yonga va dastlabki holat. Demak, o'quvchilar boshladik. 1 2 3 4 5 6 7 8 yana bir marta qaytaramiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 Endi oyoq qismimizga ham o'tsak bo'ladi. 1 2 3 4 chap oyog'imizda 1 2 3 4 o'ng oyoqda 1 2 3 4 chap oyoqda 1 2 3 4 Endi oyoq mushaklarini cho'zish mashqlarimizni bajarib olamiz. Oldinga o'tiramiz. Oyoqlar holatini almashtiramiz. E'tibor beramiz, tizzalarimiz oldi oyog'imiz uchidan o'tib ketmagan holatda va orqa oyog'imiz to'g'ri holatda bo'lishi kerak. Yana bir bor. Yaxshi. Endi oyoqlarimiz yelka bo'shashtiramiz. Yelka kengligidan kattaroq holatda ochilgan holatda cho'zilamiz. Dastlabki holat chap oyog'imizga. Dastlabki holat o'ng oyog'imizga. Dastlabki holat va chap oyog'imizga. Dastlabki holat. O'tirib turish mashqi. 10 marotaba bajaramiz. Aziz o'quvchilar,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tugatdik. Oyoqlarimizni bo'shatib olamiz. Endi asosiy qismimizga, yugurish mashqlarimizga ham o'tsak bo'ladi. Rustam aka. Aziz o'quvchilar, o'zimizga qulay bo'lgan sharoitlarni yaratib olamiz, masofalarni belgilab olamiz. Demak, boshladik. Har doimdek an'anaviy holatimiz shundan iboratki, yugurish mashqlardan boshlaymiz mashqlarimizni. Sekinlik bilan amalga oshiramiz mashqlarimizni. Tizzalarimizni yuqoriga ko'targan holatda yuguramiz. Qayishda sekin. Yugurish jarayonlarida nimalarga e'tibor berish kerak? Nafas olish ritmimizga alohida e'tibor beramiz. To'g'ri nafas olib, nafas chiqaramiz. Yugurish jarayonlarida o'quvchilarimizda ko'plab kuzatiladigan holatlar jigar, biqin sohalari og'rib qoladi. Yugurish jarayonida gaplashib bo'lmaydi. Gaplashganimizda nafas rostlash holatimiz buzilgani uchun organizm, ichki organizmlarimizga yuklamalar ko'proq tushadi. Bu ham raqs uslubidagi mashqimiz. Buni futbolchilarimiz bilishadi. Keyingi mashqimiz bir qadam oldinga, yarim qadam yonga sakragan holatda oyoqlarni ko'taramiz. Aziz o'quvchilar, bu ko'rsatayotgan mashqlarimizni uy sharoitida 3-4 jismoniy holatimizga qarab 3-4 marotabadan takroriy holatda qaytarishimiz ham mumkin. Va albatta jismoniy mashqlar bilan haftada 3 marta, 4 marta o'zimizga kundalik rejamizga belgilab olsak, sog'lig'imiz uchun ham juda foydali deb hisoblayman. Orqaga yugurish va oldinga tez holatda qaytish. Yaxshi. Nafas rostlash mashqlari hech qachon esdan chiqmasin aziz o'quvchilar. Endi to'p bilan ishlash mashqlarimizga ham o'tamiz aziz. Uyda akalaringiz, ukalaringiz bo'lsa, birgalikda to'pni, avvalambor to'pni his qilib olish uchun qisqa masofadan bir-birimizga uzatib olamiz. Bu mashqimizni ham 2-3 daqiqa takroriy dam olib holatda qilishimiz mumkin. To'pni xohlasak ichki qismimiz bilan chap oyog'imizda, o'ng oyog'imizda almashtirgan holatda bajarishimiz mumkin. To'pni to'xtatgan holatda uzatish yoki to'xtatmagan holatda uzatishimiz ham mumkin. Albatta bu mashqlarimiz futbolga oid bo'lgani uchun harakatda bajarishimiz bu maqsadga muvofiq bo'ladi. Keyingi mashqimiz bu to'pni oyoqda janglirova deyiladi o'zimizda. Bu ham oyoq texnikasini oshiradi. Aziz o'quvchilar, agar bu holatni o'zingizda shakllantirishingiz uchun sharlardan foydalanishingiz ham mumkin boshlanishiga va sekin-astalik bilan to'plar bilan mashq bajara olasiz. O'ylaymanki, bu mashqlarni o'zimizda shakllantirganmiz. 8-9 sinf o'quvchilarimiz o'rtasida nufuzli jamoalarda o'ynovchi sportchi o'quvchilarimiz ham bor. Demak, jarima to'pi. Bilamizki, o'quvchilarimiz o'yin jarayonida sportchilar tomonidan qandaydir xatoliklar, qo'l bilan o'ynashlik yoki raqib jamoaning oyoq qismiga, qo'l qismiga zarba berish oqibatida hakam jarima belgilaydi. Jarimalar har xil holatda joydan tepishlar bo'ladi. Darvozabonning maydoni ichida agar
jarima belgilanadigan bo'lsa, 11 metrlik jarima to'pi belgilanadi. Bilamizki, maydonlarimiz 90 metrga 120 metr uzunlikda, eniga 45 metrga 90 metr bo'ladi. Katta stadionlarimizda, maydonlarimizda darvozaning uzunligi 715 ga, balandligi 244. Mash jarayonlarida biz darvozalarning kichik ko'rinishidan foydalanamiz. Bu bizning ustimizdan ko'proq ishlashga yordam beradi. Aniqlikni oshirish uchun. Qani, marhamat. Keyin shu yerda yana bir narsaga e'tibor berasizlarki, o'quvchilar, jarima hakamning ustagisi tepilsa, hisobga olinmaydi. Demak, boshladik. Tepishga ruxsat. ...11 metrlik jarimani tepayotgan paytimizda o'quvchilar darvozabonning ham o'z texnikasi borki, o'sha chizig'ning ustida bo'lishi kerak to'p tepilayotgan daqiqalarda. Qani yana bir marta takroriy. Yaxshi. Aziz o'quvchilar, endi uzoq masofaga tepish texnikasini ko'ramiz. Albatta, uy sharoitida uzoq masofaga tepish imkoniyati bo'lmasligi mumkin siz azizlarda. Shuning uchun tepish texnikasini ko'zimizda rivojlantirib olish uchun sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Men bu yerda hozir darvozabon rolini o'ynab turaman. Uzoq masofaga tepayotganda to'pni tayanish, to'p oyog'imiz to'pning oldida va oyog'ining usti qismi bilan tepishga harakat qilamiz. Boshladik. Yaxshi. Bir marta mumkin tepishga. Yaxshi. Va yana bir. Uzoq masofalarga tepilayotganda asosiy himoyachilar, yarim himoyachilar, o'sha hujumchi o'yinchilarga to'pni uzatib berishdi. Ko'proq o'zida shakllantirish kerak, aniqlikni va to'g'rilikni berishga. Aziz o'quvchilar, bugungi futbol haqida bergan ma'lumotlarimiz, mashqlarimiz sizga mazmunli va maroqli bo'ldi degan umiddaman. O'ylaymanki, bu mashqlarni uyda ham takroriy holatda qilasizlar. Uyga vazifa misolida sizlarga press holatida aziz o'quvchilar, bu press mashqlarimizni uyda akalaringiz, opalaringiz yoki adalaringiz bilan birgalikda bajarasizlar degan umiddaman. Doim sog'-salomat bo'ling, gigiyenik vositalardan foydalangan holatda har bir mashg'ulotdan keyin yunish esdan chiqmasin. Doim sog' va salomat bo'ling. Xayr o'quvchilar. O'qilishi shart bo'lgan 100 kitob turkumidan buyuk adib Fyodor Dostoyevskiyning Ma'suma nomli kitobi tavsiya etiladi. Kitob G'afur G'ulom nomidagi adabiyot va san'at nashriyotida 1985 yilda Jahon adabiyoti durdonalari ruknida nashr etilgan. Ushbu kitobga buyuk adibning dunyoga mashhur bir romani va 3 qissasi kiritilgan. Bular Qimorboz romani va Oydin tunlar, Ma'suma, O'lik uydan maktublar qissalaridir.
Bu asarlar şu derecede maharet bilen yazılgan ki, mutolaaga kirishgan har qanday o'quvchini o'z olamiga olib ketadi. Unda badiiy tafakkurning mislsiz kuch-qudratini his etasiz. Inson va dunyo o'rtasidagi shafqatsiz kurashlar fojiasiga guvoh bo'lasiz. Fyodor Dostoyevskiyning bu asarlari dunyoning ko'plab tillariga tarjima qilingan va jahon adabiyoti durdonalariga aylangan asarlardir.